Ay, oyimnikini. Hammaga assalomu alaykum. Bugun menga o'zimizni milliy brend Shumboladan shunaqa chiroyli набор jo'natishdi. Endi buni ichida nima borligini birga ko'rib chiqamiz. Avval ularni ochib degustatsiya qilishga. Shumbola qurti. Vau, buni упаковка larini qaranglar. Qani, bismillah. Вообще zo'r. Manga yoqqan tarafi, buni bemalol mana bunaqa упаковка larda sumkamda olib yursam bo'ladi. Bu oddiy suluguni emas ekan. Manimcha, ustidagi achchiq bo'lsa kerak. Qani, bismillah. Это уже другая тема. O'rtoqlar, man sho'rva achchiq jinsiman. Bu yoqda mani sevgim mujassam. Sizlar bilan hozir qurt bilan suluguni degustatsiya qildik. Shundan figurami buzilib ketmasligini xohlasanglar, qolganlarini ta'mini o'zinglar sotib olib yeb ko'rib bilsanglar bo'ladi.